bismillahir rohmanir rohiym abbosiylar xalifaligi hodisalari mavzusida darsimiz davom etyapti bugun o'n uchinchi dekabr ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darslarda xalifa ma'mun siyratini boshladik u kishining tarjimai hollarini o'rganayotgandik va biz aslida mahmud shokir haiz kitoblaridan dars qilyapmiz lekin foyda bo'lishlik uchun imom suyutiyning xalifalar kitobidan ham iqtiboslarni keltirayotgandik xalifa mamun mo'tazililik aqidasiga ki kirib ulamolarni mo'tazililik aqidasiga majburlashligi qur'onni maxluq deyishga majburlashligi shu jumladan mana imom ahmad rhullohni majburlashligi shular haqida o'qiyotgandik shu mavzuni imom suyutini kitoblaridan keltiramiz keyin ki yana o'zimizni kitobimizga qaytamiz ho'p aytadilar imom syutiho hijriy ikki yuz o'n sakkizinchi yilda xalifa ma'mun qur'on maxluq degan so'zni chiqarib odamlarni birma bir sinovdan o'tkaza boshladi ya'ni hammani olib kelib bitta bitta aqidangni ayt degan qur'on mahluq deysanmi yo'qmi yani qiziq şey, qilgan ishi xalifa mamunni xalifa odamni boshqa ishi yo'qmi deysiz shunchalik islomga g'amxo'r bo'lsa kofirlar bilan urushmaydimi hech kim aytmagan so'z tarixda bu biror ra joyda rasululloh sollallohu alayhi vasallam odamlarni bitta bitta shunaqa qilib tergovdan o'tkazganlarmi qur'on nima deysan mahluqmi mahluq emasmi deb shuning uchun doim biz aytamiz ahli sunna va jamoani alomati o'tmishda biror salafi solih chiqarmagan aqidani chiqarishmaydi fiqni chiqarilishi mumkin o'tmishda o'tmagan bo'lsa ham chunki fiq yangilanaveradi lekin aqida chiqarilmaydi biror joyda bormi mana shu gap qur'onda sunnatda sahobalar so'zida qur'on maxluqmi mahluq yani. emasmi degan o'zi nima maqsad bor uni ortida nima ma'no bor nima foyda bor ya'ni ana shu gapni halifa mamun ko'tarib chiqdi buni buni sababini aytdik ma'mun uni yonidagilar ko'plari mo'tizliylar shiyalar hattoki o'sha eski forsdan ta'sirlangan garchi musulmon bo'lsa eski forsdan ta'sirlangan vazirlari bo'lgan fors aqidasi bilan islomni qabul qildi ular shuning uchun islomda bidat xurofotlarni chiqarishdi mo'tizikdegan uni ustozi bor edi dedik bishrul marisi degan ma'munni ustozi ya'ni o'sha odam bu mo'tazilik aqidasiga asos soldi va shunday qilib xalifa ma'mun bag'doddagi o'zining noibi ishoq ibn ibrohim ul ibrohimuloiyga maktub yozdi sen ulamolarni bitta bitta tekshiruvdan o'tkaz degan ya'ni quron maxluq deydimi yo'qmi aytdiki amiri mo'minin o'zini aytyapti ya'ni mamun bilib o'tiribdi katta katta jamoatlar xalqni qalang'i qasang'ilaridan ommani bir pastkashlaridan bir aqli yo'qlar fikri yo'qlar ilm nuri bilan nurlanmaganlar ollohni tanimaydiganlar ollohdan ko'zi ko'r bo'lganlar ollohning dinini haqiqatidan adashganlar ollohni haqiqiy qadrlamayotganlar uning ma'rifatini mag'zini bilmayotganlar olloh bilan maxluqni o'rtasini ajratolmay ular olloh bilan maxluqni o'rtasini teng qilib qo'ydilar olloh bilan olloh nozil qilgan qur'onni o'rtasini teng qilib qo'ydilar uni qadim dedilar olloh uni yaratmagan ixtiro qilmagan dedilar nima demoqchi bu yerda bu gaplar juda yam kerak biz buni o'qiyotganimizni sababi ma'munni mana shu gaplarini o'rganar ekansiz hozirgi ahli bidatlar bilan qay darajada bir xilligini ko'rasiz har qanday bidat ahli ana shunaqangi tajovuzkor o'zidan boshqani odam demaydigan o'zi ahli bidat bo'lib turib o'zini muvahid deydigan bo'ladi mamun aytyaptiki men bilib turibman xalqni ichidagi qalan qasang'ilar allohni maxluqqa tenglashtiryapti deyapti nima qilibdi ollohni maxluqqa tenglashtirib desangiz qur'onni maxluq demayapti ekan chunki alloh qadim bo'lganidek quron ham qadim deyishyapti şey ekan yani odamlar shu bilan endi u odamlar ollohni maxluqqa tenglashtirib yoki maxluqni ollohga tenglashtirib qo'yayotganmish odamlarni qarang qanaqa qilib so'kib tashlayapti şey ular bir na aqli bor na farosati bor ilm nuri bilan ziyolanmagan ollohni tanimaydigan dinni haqiqatini tushunmaydigan ollohni qadrlamaydigan uni ma'rifatini mohiyatini bilmaydigan deb hammasi hozirgi ahli bidatlarda ham topiladigan gaplar mana aytishadiki siz sen juda judaham tushunmaydi ekansan saviyang sayoz ekan seni deydi masalan allohni sifatlarini haqiqiy iymon keltirsangiz qur'on sunnatda kelganidek sizga shu tuhmatni qiladi ahli bidatlar sen deydi saviyang juda yam past ekan bundan haqiqat iroda qilinmaydi majoz iroda qilinadi bundan deydi mamun ham xuddi shunday deyapti ular quronni olloh yaratmagan deb qur'onni ollohga tenglashtirib qo'yyapti deydi hozir ham shunday deydi bu ahli bidatlar sen deydi ollohni qo'li bor desang o'zingni ollohga o'xishyotgan bo'lib qolasan deydi olloh arshni ustida turibdi desang o'zing mana stolni ustida o'tirganingdek o'xishtyapsan ollohni deydi kim o'xshatdi unga degan narsani qizig'i yo'q shu tuhmatni qilaveradi endi mammunga nima asos bo'lgan shubhalariga qur'onni maxluq deyishiga qarang u ham qur'ondan dalil keltirgan lekin havoy nafsiga ko'ra birinchi o'ziga aqida tuzib olib keyin unga qur'ondan dalil izlagan aqidani qo'yib oldi qur'on mahluq degan endi dalil topilyapti qarang olloh qur'on haqida qur'onda aytadi inna ja qur'anan qurananarab biz bu qur'onni arabiy qur'on qildik ho'p qilish degani avval bo'lmagan narsaga aytiladimi masalan bugun falon ish qildim deysiz bu degani kecha qilmagandiz endi bugun paydo bo'ldi shu ish degani mamun aytyaptiki qur'ondagi an ana shu oyat dalil bo'ladiki deyapti qur'on jal majul majul degani ya'ni maxluq shubhani qarang mana albatatda ham qur'onda dalil keltiradi o'zini idatiga lekin ularni muammosi nima ekan yaxshilab tushunib olingana shu gapni ular birinchi o'zaga aqida tuzib oladida keyin qur'onni titkilaydi hadisni titkilaydi hozigi kunda ham ahli biddatlarda aytamizku masalan o'ziga bitta oqimni quyib oladi hizbib deydimi mana bu yoqdan boshqasi deydimi murjismi takfirichisimi hammasi keyin o'ziga izlaydi qayerda keyin o'ziga bir ma'qul oyat kelib qolsa ana ana men aytyapman ana shu yerda deydi hizbulloh desa masalan bizni aytyaptiana shu yerda deydi hizbi shayton desa seni aytyapti deydi va hokazo o'ziga avval aqidani quyib oladida keyin izlaydi qur'oni u yerda nima haqida gap ketyapti unga qizig'i yo'q uni yoki millata abikum ibrohima hanifa desa ana hanafiy millatini nazarda tutyapti mana qur'onda kelgan hanif deb deydi unda shofiy ham qur'onda kelgan shafiin deb nechi martalar kelgan qur'onda lekin boshqa mavzuda shafoatchilar degan mavzuda kelgan ahmad degan ism ham kelgan qur'onda rasululloh sallallohu alayhi vasallam haqida kelgan faqat iso alayhissalom bashorat berib o'zimdan keyingi ahmad ismini deb xullas aytmoqchimanki ahli bidatlar ana shunaqa bo'ladi o'ziga aqidani qo'yib olib keyin qur'on sunnatni kovlaydi hop nima deymiz endi biz hozir mana shu oyatga qur'onni arabiy qildik deyapti olloh arabiy qildik degani bizni eshitayotgan tilimizni arab tili qilib tushirdik lekin u maxluq emas aslida unday desak mana qarang olloh lafzini o'zi ham olloh lafzi u ham aslida majulmi majul degani ya'ni bizni tilimizda gapirilganda hozir olloh desam men shu meni tilimdagi talaffuzdan paydo bo'lyaptimi shu lafz endi buni ham maxluq deyishimiz joizmi olloh maxluq desangiz nimaga yani desa chunki seni tilingdan chiqyaptiku u so'z odamni terisi juncjhib ketadigan gapmi olloh maxluq deyish olloh xoliqku meni tilimdan chiqsa meni tilimdan chiqayotgani u meni tilim maxluq harakatlarim maxluq lekin bu so'z olloh olloh degan so'z o'zi maxluq emas xuddi shunday qur'onni ham arabiy qur'on qildik degani arab tilida chiqadi sizlarni tilinglardan u asl qur'on maxluq degani emas u yana dalil mana aytyaptiki olloh qur'onda masalan zulmat nur haqida gapirganda vajaala zulmati va nur deydiku deyapti zulmat va nurni qildi olloh qildi degani nima yaratdi zulmat va nur maxluq to'g'rimi ha ha endi xuddi shu so'zni jaala qildi degan so'zni olloh qur'onga ham ishlatgan yani. demak qur'on ham maxluq deyapti yana bitta dalili olloh toha surasida aytgan ana shunday qilib o'tmishda o'tgan hodisalar xabarlari voqealarni sizga biz qissalarini aytib beryapmiz degan ya'ni tarixiy voqealarni olloh zikr qilib mana manu aytyaptiki mana olloh aytyaptiki o'tmishda o'tgan voqealarning qissasi ekan qur'on deyapti ya'ni qissasi degani o'zi emas u shuni shunchaki yangi paydo qilingan bir rivoyati u rivoyat maxluq deyapti xuddi shuningdek yana bir dalil deyaptioyatihi qur'onda olloh aytadi qur'on oyatlari muhkam qilib so'ngra batafsil sharhlangan muhkam qilib degani olloh huzurida ya'ni mahkamlanib qur'on oyatlari so'ngra bu sharhlangan maydalab maydalab tushiriligan aytyaptiki so'ngra dediku olloh demak so'ngra degani zamonga dalolat qiladi qadimdan ollohning sifati bo'lmagan ekan qur'on deyapti so'ngra tushgan ekan so'ngra degani maxluq degani bugun unday bo'ldi so'ngra bunday bo'ldi deysizku yani, tartibni taqazo qiladi olloh mana kitobini avval o'zi mustahkamlab qo'yib keyin tafsilotini tushirgan ekan demak yaratgan paydo qilgan shuning uchun ham qur'on maxluq deyapti ammo o'zicha o'zini sunnatga nisbat berib yuborganlar bor hozir deyapti ular o'zlaricha o'zlarini ahli sunna ahli haq val jamoat deb nomlaydilar subhanalloh qarang qay darajada hozirgi ahli biddatlarni gapiga o'xshaydi ularni gapi hozir ham eshityapmizku işte mana ahli biddatlar chiqib ba'zilari ahli sunna bizmiz o'zi deydi ba'zilar bo'lsa ahli sunna yo'q o'zi deyapti u ham bir kechagina qo'yilgan nom deydi ahli sunna yo'q ekan hozir ha, mamun ma ham shunday deyapti o'zlaricha o'zlarini ular ahli haq val jamoa deb olgan ya'ni ahli sunna val jamoa deb olgan deyapti ulardan boshqalar ahli botilmish ahli kufrmish xuddi hozirgi ahli bidnatlarni gaplarimi bu ham mana shunday deb ular o'zlarini hammadan katta olyaptilar qarang siz ahli sunna va jamoamiz desangiz o'zinizni katta olishdi işte, bular kan u bilan o'sha gaplar bilan ular johillarni aldab yuribdilar deyapti bu tuhmatlarni hozir mamnun imom ahmadga o'xshagan odamlarga qilyapti o'zlaricha o'zlarini ahli hadis ahli sunna va jamoaman deb odamlarni boshini aylantib yuribdi deb hattoki yolg'onchi o'zlaricha o'zini zohid ko'rsatganlar o'zlarini xushuli ko'rsatganlar ollohdan boshqadan qo'rqaydiganlar ularga moyil bo'lyapti ular haqni tark qilyaptilar botilga qarab bidat haq ekan ha. sunnat bo'lsa botil ekan yani va o'zlarining zalolatlariga ollohni qo'yib qo'shimchalar qo'shyaptilar shunday deb oxiri o'zlarini o'zini mazhabini ma'qullab ma'qullab ma'mun o'sha voliysiga bag'doddagi hokimga maktub yozdida dalillarini keltirib keyin aytdiki endi amirl mu'min ya'ni o'zini aytyapti ma'mun o'ylayaptiki ana o'shalar ahli bidatlar demoqchi uni nazdidagi ahli bidat ya'ni asli ahli sunnalar ular ummatning eng yomoni ular ular tavhidi noqislar ular mana hozir ham shunaqa qilishyaptida siz rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgandek avvalo olloh aytgandek qur'onda ollohni sifatlarini aytsangiz hadisda kelgan ollohni sifatlarini siz ollohni noqis qilayotgan bo'lar ekansiz tavhidga zid ish qilayotgan bo'lar ekansiz va ular bo'lsa o'zi aytyaptiki masalan Yani, meni qalbimdagi tavhid deydi butun dunyoga taqsimlansa oshib qoladi deyapti uniki shuncha ekanda siz ollohga olloh istagandek qilib iymon keltirsangiz noqis ekan sizniki mamunan shunaqa deyapti ular tavhidi noqislar ular jaholat idishlari ular yolg'onchilik peshvolari ular va iblisning notiqlari ular iblisning oshnalari ichida gapirayotgan va ollohni dinini haqiqiy egasi bo'lgan kishilarga dushmanlik qilayotgan kishilar ular ya'ni xuddi hozirgi gaplar mana salafiy deb vahobiy deb tuhmat qiladida bular musulmonlarga zarar berish uchun chiqarilgan bular yahudlarni odami bular siyonistlarni odami bular adashganlar bular ana yani, shu gaplarni ayni o'zi iblisni notiqi bular deyapti yani. qarang yani, aytyapmizu shunchalik dinga g'amxo'r ekan mamun iblisni notiqlariga ashaddiy nafrati bor ekan Hey de, rum turuvdi turu u yerda mana turk millatlari xitoy turuvdi o'shalarga urushsa bo'lmasmidi xalifa edi imkoniyati bor edi uni bu gapni masalan hozirgi podshohlarga aytsangiz ehtimol u o'rinli bo'lmasligi mumkin urushmaysanmi xitoyga yoki rumga desangiz chunki imkoniyati yo'q qo'ldan kelmaydi unda qanaqangi katta kuch bor edi ummatda xalifa shunday safarbar qilsa urushardi musulmonlar va ular rostgo'yligida tuhmatga qolgan kishilar ular guvohligi qabul qilinmaydigan kishilar ular va rushi hidoyatdan ko'zi ko'r bo'lgan ollohga tavhid bilan iymon keltirishlikdan nasibasi mahrum bo'lgan odamlar ular va ular undan boshqa narsalardan ham adashganlar va amiril mu'mininga mana qasamki ni o'ziga o'zi qasam ichyapti ya'ni odamlarni eng kazzobi ollohga va uning vahiysiga yolg'on to'qiganlar ya'ni qur'on emas deb sizlar ollohga yolg'on to'qiyapsizlar deyapti botilni taxmin qilganlar ollohni haqiqiy tanimaganlar ular shuning uchun ham xullas nima qilish kerak bodod voliysiga aytdiki mamun sen o'zingni oldingdagi qozilarni jamla ularga meni mana shu maktubimni o'qib ber va ularni gapirayotgan gaplarini bitta bitta sinab ko'r dedi qozi kalonlar ulamolar hammasini tekshiruvdan o'tkazishyapti şey ya'ni sinab ko'r va ollohni maxluqlari paydo qilish sifatlari haqida nima deydi ular e'tiqodini aytsin sen ularni shu e'tiqodini och va ularga bildirginki men yani xalifa o'zimning biror ishimga mening aqidamda bo'lmagan odamni qabul qilmayman qozilarni ishdan olib tashlash bilan tahdid qilyaptida agar birontang meni aqidamdaki aqidada bo'lmasang ishdan olinasan deyapti qozilar ulamolar muftilar va men o'zimning dinimdagi bo'lmagan odamga meni dinimga ishonmagan odamga ishonmayman men ya'ni mana shu quroni mahluq demasang ishonmayman deyapti agar shunga iqror bo'lishsa muvofiq bo'lishsa ularga buyur u oldilaridagi hamma guvohlarni hozil qilishsinda va keyin ulardan qur'on haqida so'ra qur'on maxluqmi yo'qmi ya'ni agar kimiki quron maxluq demasa guvohlarni ko'z o'ngida uning guvohligi qabul bo'lsin ya'ni guvohligi qabul bo'lmasin deyapti guvohligi qabul bo'lmaydigan odamga aylanadi yani, hammani ichida shahmanda qilinadida guvohligi qabul qilinmaydi degani va keyin sen o'sha atrofingdagi qozilardan nima xabarlarni olsang o'sha şey xabarlarni bizga yozib jo'natgin ular nima deb javob qilishligini dedi va o'zingni boshqa hokimlaringga ham bog'dod ichidagi kichkina viloyat tuman hokimlari ya'ni ularga yani. ham mana shu gaplarni yoz hammasi o'zini ichidagi yonidagi olim ulamo qozilarni yig'ib bittama bitta ularni ana shunday tergovdan o'tkazyapti ya'ni xuddiki hozirgi zamonda mana mullalarni birinchi tepadan mana muftiyga buyruq qilinadi muftiy viloyatlar <laughs> bosh imomlariga buyruq qiladi viloyatlar <laughs> bosh imomlari tuman imomlariga qishloq imomlari masjid imomlariga buyruq qiladi har <laughs> bittasi keyin bitta bitta tekshiruvdan o'tkizib imomlikka qo'yilinadiyu qani unda ularni ichida bir <laughs> o'zlariga teskari joyi bormi yo'qmi imomlarni ana shunday qilib bittama bitta ahli ilmlarni ro'yxatdan o'tkazishga buyurdi mau va xossatan yettita shaxsni oldinga olib kel dedi bu o'sha jamiyatni ichida katta bir olim bo'lib tanilingan haqiqatparvar bo'lib tanilingan ahli sunna bo'lib tanilingan ulamolardan ya'ni ular muhammad ibn sad kotibul voqidiy yahya ibn main qanaqangi katta olim bo'lgan u kishi main abu haysama abu muslim mustamli yazid ibn harun ismoil ibn davud ismoil ibn abu masud ahmad ibn ibrohimu davroqiy xosaan birinchi mana shu yettitasidan so'ra dedi imom ahmad keyingilardan hozir keyingilar safidan qo'shiladi bularga ularni olib kelindi bag'dod hokimini oldiga qur'on mahluq deysizlarmi yo'qmi deb sinab ko'rdi bular hammasi ijobat qildi qarang subhanalloh hatto yahyabni mayn ham qanaqangi katta olim bu kishi yahya ibn yahyabnma ijobat qilgan chunki qo'rqishgan o'ldirish bilan tahdid qilishgan ular mukrohlikni uzr <usurukulubu> qilib o'zlariga majburlashyapti şey endi nima qilaylik deb gapirishgan endi qur'on mahluq deyishgan ana shuning uchun ham imom ahmadda aytilinadida imom ahmaddaki olimlar ko'p ilm jihatidan imom ahmad imom ahmad bo'lgan emas biz doim aytyapmiz shu so gapni abu hanifa rohmaullohdai olimlar ham ko'p bo'lgan ilm jihatidan ular abu hanifa bo'lgan emas imtihon ularni abu hanifa imom ahmad imom shofiy imom molik qilgan yoki imom abu hanifa qilgan imtihon sinov ana shunaqangi qiyinchiliklar ilmgina emas yani yahyab i mayham katta olim i ahmaddan qolishmagan lekin javob berib qo'yganlar o'shu qur'on mahluq degan fitnaga hammalari javob berdi va ularni raqqadan bag'dodga ko'chirib yuborishdi keyin raqqa endi suriyada bag'dod iroqda hop endi demak hozir bu yerda yuqorida men bag'dodda tergov bo'lgan dedim birinchi raqqada tergov bo'lgan ekanda keyin raqqadan tergov bo'lgandan keyin bu ular qur'on maxluq deganiga qaramay poytaxtga jo'natib yuborishyapti şey ularni bag'dodga yana qayta tergov qilinish uchun nega chunki ulardan birinchi qur'on maxluq deysizlarmi di deganda o'ylanib qolishgan yani. ekan keyin javob qilishgan ekan bularni ko'ryapsizmi ma, hozirgi mana mana yani, smblardek tergov qilganda o'sha musulmon ulamolarni o'shanda ham nimaga o'ylanib qolding degan o'ylanmay haligi chehrangiz ochilib javob berishi kerak ekan qur'on maxluq deb endi shuning uchun ham tuman a viloyatlarda haligi boshliqlari ular tergov qilib qo'yganiga qoniqishmadida poytaxtga jo'natishdi bog'dodga ya'ni poytaxtda qayta tergov qilinadi ular shuningdek ma'mun ishoq ibn ibrohimga yana maktub yozdi o'sha ba bog'dod hokimi bu sen hamma fuqarolarni yig' degan bog'dodda qanaqangi olim ulamolar mashoyihlar hadis ulamolarini yani, hammasini yig' ana shu yettita odam javob qilgan narsani ularga xabar qil mana katta katta olimlar qur'on maxluq deyapti sizlar ham aytasizlar deb hamma endi e, ulamolarga shuni buyurishyapti şey bir toifa javob qildi yani endi shuncha katta olimlar aytibdi bizga yo'l bo'lsin deb hozirgi gapda shuncha olimlar bilmaydimi sen bilgan shuni bilaylikki biz ulamolarni haqorat qilish yoki ulardan o'tib ketdik deyish emas inson ochig'ida yurarkan tili o'zida bo'lmaydi shuni tushunib oling qanaqangi katta olim bo'lgan taqdirda ham inson olim bo'lishligi degani u endi maloikaga aylanib ketdi unda bir <laughs> nafs yo'q degani emas yoki ollohdan boshqa hech kimdan qo'rqmaydigan arslonga aylanib ketdi degani emas u inson ochig'ida yurarekan unga bosim bo'ladi tili o'zida bo'lmaydi uni nima shu odamlar gapirmayapti sen gapirayotgan gapni deyish ana shu haqiqatni tushunmagandan kelib chiqadi shuncha yettita katta olim aytayapti deb bir guruh javob qilib ha bo'ldi biz ham qur'on mahluq deymiz deb mana bir guruh bosh tortdi ulamolar endi baribir ko'p bo'lganda va yahyob main anashun u kishiga o'xshagan katta olimlar aytar ekan biz javob qildik to'g'ri qilichdan qo'rqib degan qanaqa olim bo'ladi deyiladimi qilichdan qo'rqsa olim bo'laverar ekan lekin endi masalan imom ahmadga o'xshagan bu tarixda qoladigan olim bo'lmas ekan yahyabni main ilmlar taniydi ko'p omlar tanimaydi olim aslida lekin imom ahmat desa hamma taniydi aslida tanilish uchun ham qilinmaydi lekin bu dunyoda mukofoti insonga shu imtihondan o'tishlikni ya'ni so'ngra ma'mun yana bir maktub yozdi shunga o'xshagan yuqoridagiga o'xshagan so'kib ulamolarni haqoratlab ahli bidat deb o'sha bog'dod hokimi ishoqqa maktub yozdi kim qur'onni maxluq demayotgan bo'lsa hammasini yana olib kel dedi bu birinchi tergov shunchaki bir yuzak tergov bo'ldida hali qattiq bosimlar boshlanmagandi ya'ni shunchaki bunday e, nima o'tkazishdi işte. odamlardan ya'ni ma'lumot olishdi işte. qani kim qanaqa ka fikr bildiradi nima qiladi statistik ma'lumot yig'ishdi deydiyu shunga o'xshagan yana bir jamoat ulamolarni to'dalab kelishdi o'shalarni ichida işte. mana endi imom ahmadni işte. yani ham to'dalab kelishdi beshr ibn validul kindi abu hassan ziyodiy ali ibn abu muqotil فضل بن غانم عبيد الله بن عمر القواريري علي بن الجعد سجادة زيال بن الحيسم قتيبة بن سعيد سعدويه الواسطي إسحاق بن أبو إسرائيل ابن الحرش ابن علي الأكبر محمد بن نوح العجلي يحيى بن عبد الرحمن الأمري أبو نصر التمار أبو معمر القطيفي قطيعي محمد بن خاتم بن ميمون وباشقلا بلارد هذا imom ibn hambal qolganlari ham aslida u kishilardan qolishmaydigan odamlar bo'lgan yani. lekin aytyapmizku mana nima insonni mana qarang tarixda qoldiradi yani mana shunaqa sinov hammalariga ma'munni maktubi -e, ko'rsatilindi nima deysizlar mana degan qur'on mahluq deysizlarmi yo'qmi hammalari tariz qilishdi gapni aylantirishdi -işte, javob qilishmadi tariz degani ya'ni endi unday bunday deb olib qochishganda xullas demak hunna ulamolar bo'lgan hammasi mana aks holda haligi saroy mulla bo'lganda to'g'ri javob berib beridida ey amir mo'min nima desalar shu deb demak bular haqiqiy ulamolar bo'lgan mana lekin inkor qilisholmadi hech kim ya'ni yo'q unday de demaymiz qur'on mahluq demaymiz deyisolmadi qo'rqishganda de, hammalari keyin ularni bitta bitta tergovdan o'tkizdi boshidan unaqangi ommaviy javob ketmaydi deganda de. birinchi beshir validga aytdi sen nima deysan dedi hokim tergov qilyapti ularni beshiribn valid aytdiki men amirul mo'mininga ham o'zi bir necha marta aytganman men dedi gapni olib qochyapti qarang aqidamni biladi amiri mo'min demoqchi hokim aytdiki yo'q hozir ayt aqidangni dedi men aytganman degan gap ketmaydi ya'ni amir mo'mindan yangi maktub keldi senga mana degan yangidan endi ayt deydi aytdiki qur'on allohni kalomi deyman dedi olib qochyapti yana gapni qarang olimda endi baribir qo'rqadida to'g'ridan to'g'ri mahluq deoiga men sendan ollohni kalomimi kalomi emasligi haqida so'ramayapman degan mahluqmi mahluq emasmi shuni ayt mengadedi aytdiki men bundan boshqasini aytolmayman degan qarang mahluq emas deyolmayapti qo'rqyapti baribir lekin alhamdulillah shu ham katta ish undan boshqasini gapira gapirolmayman men degan men asli amirul mo'minindan ahdi paymon olganman men bu masalada gapirmaslikka menga ijozat bergan amiri mo'min meni qiynamanglar deyapti hop yaxshi dedida qo'yib yubordi uni amir mo'mini senga shunday degan bo'lsa deb lekin bu bilan tinjimaydi odam yana baribir amiru mo'minindan maktub keladi keyin ikkinchisi ali ibn abu muqotilni chaqirdi sen nima deysan degan u ham aytdi qur'on allohni kalomi dedi endi bu kishi ozroq qo'rqqan endi amiri mo'minin boshqa gapni buyursalar sa dedi eshitamiz itoat qilamizi u kishiga abu hassonu ziyodiy ham shunga o'xshash javob berdi so'ng rahmat ibn hambalga aytdi sen nima deysan degan ollohni kalomi deyman dedilar maxluqmi u qur'on dedi ollohni kalomi dedilar boshqa ziyoda qilmayman men ham deyaptilar mana qarang haqiqatni baralla aytish degani ham bir o'chakishaverish degani emas ekan baribir -bar, qarang podshohlar bilan imom ahmad ham hozir shu yerda qayerdan oldinglar bu gapni deb ularga haligi raddiya qilib ollohni kalomi maxluq emas deb unaqangi haligi keskinlikka borganlari yo'q boshqa narsa gapirmayman men deganlar ollohni qur'on chunki haqiqatdan o'zi bunday boshqa gap yo'q hamda maxluq degani ham maxluq emas degani ham yo'q o'zi umuman tarixda imom ahmad shuni aytyaptilar ollohni kalomi degani bor bizda qur'onda ham sunnatda ham shuni aytaman men ham deyaptilr keyin qolganlarni ham shunday qilib hammani sinovdan o'tkazib ko'rdida ularni javoblarini yozib xalifaga jo'natdi mana qarang erinmagan odam ekanda bular ham qilgani ishi yo'qmi deysiz boshqa shuncha davlatni ishi turibdi va ibn bakka akbar aytadi u kishi aytdilar ya'ni u kishidan ham so'ralingan u kishi al qur'an majulun Qur maj va muhdasun dedilar qur'on majul va muhdas qilingan va gapirilgan bu hozir gapni aylantirish bu chunki qur'onda yuqoridagi an mamun keltirgan oyatlarda o'zi keldiku ki qur'on majul ekanligi haqiqatdan ham inna jalnahu ja dedi mana inna jalnahu manollohyoki deb qur'onda kelgan qur'onni olloh muxtas deb gapirgan o'zi ya'ni uh, aytilingan hadis degani muxtas degani u kishi hozir ham kabob ham kuymaydigan qilib javob bermoqchi bo'lyapti majul muhdaz deyish ahli sunna val jamoa aqidasiga ham teskari emas lekin mahluq deyish teskari hozir majul muhdaz deganda ularga go'yoki maxluq degandek tuyulsin deb shunday deyapti u kishi chunki qur'onda dalillar keldida qur'on majul mualigga ya'ni shunda aytdiki majul deganing ya'ni mahluqmisan maxluq demoqchimisan degan yana qo'ymayapti qarang subhanalloh majul deganda qur'onda u ikki xil tafsir qilinishi mumkinda ahli sunnaval jamoani tushunchasiga ko'ra tahlil qilinishligi ham mumkin majul deganda tushuntirdik yuqorida de, ya'ni bizni tilimizda majul va u ahli biddatlarni e'tiqodiga ko'ra tafsir qilish ham mumkin uni asli o'zi majul ya'ni maxluq ana yani shuning uchun hozir ikki tomonlama gapirsa bo'ladigan gap o'yiniga ham qo'ymayaptida majul deganda nima demoqchisan ochig'ini ayt maxluq demoqchimisan yo'qmi degan bu haligacha bor bunaqangi uslubda nima qilish hey, aytyapmiz misrda so'rayapti bizdan zobitlar ya'ni benamoz namoz o'qimaslik masiyatmi deyapti yoki gunohmi ismmi deyapti yonida bitta shayx shayxl azarlardan bitta shayx o'tiribdi o'sha unga vahiy qilib turibdi ana shunaqa deb so'ra ana shunaqa an deb so'adb masiyatmi ismmi deyapti kabirami yoki shu katta masiyat hisoblanadimi deyapti de agar kabira desangiz qo'yib qo'yadi chunki kabira degani ai jamoda haqiqatdan masalan uchta mazhabda kabira deyilgan namoz o'qimaslik moa bo'lsa uni shunchaki kabira emas ridda deganlar ya'ni masiyat desak aytyaptiki yo'q masiyatni ichiga ridda ham kirib ketadi deyapti masiyatmi kabirami ochig'ini ayt deyapti masiyat ichida haqiqatdan ko'p masiyat borda shirkam ham masiyat ridda ham masiyat masalan kabira desangiz lekin u ridda unga kirmaydi kabira kabira gunoh tushunadi biladi uni ya'ni aytmoqchimanki ana shu darajada qilinish bu tarixdan kelgan ekan mana inson aqidasiga shu darajada ya'ni haligi tashxis qo'yish mauo deganda maxluq demoqchimisan dedi keyin boshqa chora qolmagandan keyin haligi kishi ha dedi oxiri ya'ni ibn bakkoal akbar ha maxluq deyman dedi ha degan gapi bilan ham qoniqmayapti qarang ha deyish ketmaydi qur'on maxluq deysan deyapti yo'q unday deyolmayman dedi u kishilekin ha dedi faqat ana yani, shu ham endi unday qur'on maxluq deyolmayman e, deganligida bilasizki aiuno ah, ulamolari bo'lgan bular ha deganda de, u nimaga ha dedi qur'on maxluqligiga ha demadi ommadan olganda o'zi majul bilan maxluq bitta ma'nomi deganiga ha dedi lekin al quranu mahluqun deyishiga yo'q ha demayman deyapti endi qarang mana qay darajada ahli sunna va jamoa ulamolari imkon qadar turib berishga harakat qilgan endi hozirgi saroy mullalarni qarang ahvolini o'zlarini ana shunday imomlarga ergashgan odam deb davo qilib abu hanifa rhga ergashgan deydi tkel o'zini mana savud saroy mullalari imom ahmadga ergashganlikni davo qiladi boshqalari imom shofiyga ergashganlikni davo qiladi ahvolini qarang ularni o'ylanmay ikkilanmay shunday minbarga chiqib tog'ut nimani desa shuni gapirib yuraveradi mana haramni imomini aytdik haram minbarda turib amerikani prezidentini o'zini prezidentini duo qilsa ham mayli endi amerikani prezidentini duo qilib yotbdi umuman bir holigi ozgina bo'lsa ham gapni aylantirib qochishga harakat qilish umuman yo'q ana yani shu ajratadida ular ko'pincha aytadiki odamlar masalan sen o'zing kelib shularni o'rniga gapirib ko'rchi deydi olloh asrasin o'shalarni o'rniga borib gapirib ko'rishdan lekin odam o'sha holatga majbur tushib qolgan bo'lsa hech bo'lmaganda mana shunaqa gapni aylantirsin uzr beriladi unga ha bechora shu qochmoqchi bo'lyapti o'sha vaziyatdan deyiladi lekin tap tortmay nima desa aytganini gapirib beraverish minbarga chiqib bu hech qachon musulmon odamni ishi emas bu so'ngra shunday qilib javoblarni oldida yana xalifaga jo'natdi mana poytaxt hokimi bag'dod hokimi yana mana bundan maktub keldi erinmagan mana bu o'zini ahli qiblaga yolg'ondan nisbat berganlarni javobi bizga yetdi dedi halifa yani, qa ahli qiblaga yolg'ondan nisbat bergan o'zini va o'zlaricha nohaq bo'lib turib yana riyosat istayotgan odamlarning xabari yetdi bizga deyapti bular nima qilayotganmish ulamolar riyosat istayotganmish xuddi hozirgi gaplar yani sen qayerdagi bir muxolib bilan qo'shilib olib kelib o'sha yerda deydi keyin o'zingga bir qandaydir mansab istayapsan bu yerda kelib seni muftiy qilib qo'yishini istayapsan hamma ahli bidatga teggan kasal shu ekan qarang havorij deysizmi hizbchilar deysizmi a siz insof qilsangiz siz muftiy bo'lmoqchi ekansiz mana hozir ko'ryapsiz hizbchilarni gaplarini eshityapsiz mana takfirchi havorilar ham shunday ey axir sen do'stingga bo'ladimi dushmaningga bo'ladimi haddingdan oshishga haqqing yo'q insof bilan gapirishing kerak bir odam qilgan ishidan to'g'ri bo'lsa to'g'ri deyishing kerak noto'g'ri joyda noto'g'ri deyishing kerak senga yoqmasa ham desangiz yo siz kimgadir yoqishga harakat qilayotgan bo'lar ekansiz siz sizni olib ketishni muftiy qilib qo'yishga harakat qilayotgan bo'lar ekansiz shu darajada o'zini aqlli deb o'ylaydi boshqalarni bir ahmoq deb o'ylaydimi deysizda de bularni hozir mana ma'mu shunaqa deyapti sizlar deydi raislik istayapsizlar sizlar degan ulamolarga aytyapti raislik istasa saroy mulla bo'lib rais bo'lib undan oson yo'l bormi shuncha qiynalib rais bo'linadimi va aytdiki bodod hokimiga aytyapti qaysiki bularni ochiq qur'on maxluq demasa uni patvo aytishdan man qilib qo'y mana qarang rivoyat qilishdan man qilib qo'y ha endi odamlarga hozir ajab emas qarang o'sha xalifalar zamonida haq ulamolar shunaqangi taqdirdan o'tgan ekan qarang uni fatvosi taqiqlangan rivoyat qilishi dars aytish taqiqlangan eshitish mumkin emas a endi sen hozirgi zamonda bir ming to'rt yuz yil o'tib tog'utlar diktatoralar bosib ketgan zamonda musulmonlarni bir himoyachisi yo'q zamonda ya'ni ollohdan keyin bir yer yuzida xalifa o'shanaqa zamonda sen diniy idoradan ruxsat berilingan darsligini eshitib haqiqatni topaman deb o'ylaysanmi bunga o'zi deydi ruxsat bormi birinchi savoli shu odamlarni ruxsat bormi o'zi deydi eshitishga diniy idoralardan boshqa joydan man qilb qo'yibdi dsa bekorga man qilmaydi bir gap bo nima man qilgan ekan mana ulamolarni ta tarixda xalifalar kerak bo'lsa haqiqatni aytgani uchun man qilgan hech qanaqa siyosatga ham qarshi emas bular hozir e, bu yo'q narsa bu bidat aqida bu deb qarshi turishyapti faqat yo'q lekin ana shularni mana siyosatga aralashtirib yuboyapi seni maqsading kursi va uni keyin patvo aytishdan man qilib qo'yilyapti rivoyat qilishdan man qilib qo'yilyapti lekin man qilib bo'larmikan qarang yo'q aksincha uni dunyoga tarqatib yuborar ekan mana aytdik imom ahmadni man qilib qo'yilgani bilan mazhablari dunyoga tarqab ketdi imom abu hanifhlni man qilib qamoqqa tiqib qoyib o'ldirib qo'yishgani bilan mazhablari dunyoga tarqab ketdi imom shofiyni ham xuddi shunaqa sinovlar o'tgan boshidan imom molikni ham u hech qachon foyda bermaydi bu haq shunaqa narsaki xuddiki poruhga o'xshaydi poruh masalan mana miltiqdan otiliadigan o'qni ichida qarasangiz porih bor to'g'rimi ana shu porixni orqasidan uni qisilinganda zarba berilinganda u faqat uchadi xolos hech qachon u tushib qolmaydi pastga ulamolar ham haq ulamolar ana shunga o'xshaydi uni siqish qisish uni haligi siquvga olish imkoniyatini uni yoki bir faoliyat darajasini cheklayman deyish uni battar u poriqni yondirib uchirganga o'xshab uchiradi xolos hech qachon u zarar bermaydi unga aslida olloh shu uchun o'sha haq ulamolarga shu taqdirni qiladi ularni haq ilmi tarqasin dunyoga o'sha mana poriqni orqasidan urilganda o'qni ichidagi butun dunyoga sachrab uchganidek bu reaksiya deydiku ya'ni mana shunaqa narsa bo'ladi bu va yana maktubida aytdi mamun bitta bitta yuqoridagilarni maktubini o'qib chiqqan qarang endi o'zi tashxis qo'yib beryapti anav beshir degani deyapti birinchi aytgan yani. yolg'on aytibdi hech qachon men bilan uni o'rtasida ahd bo'lmagan beshir aytdiku amiri mo'mini menga ahd bergan meni qiynamanglar men aytganman amir mo'minindan ijozat olganman bu mavzuda gapirmayman men dedi xalifa aytyaptiki bekorina aytdi u kazzob deyapti men hech qanaqa ahd bermaganman unga deyapti bor yo'q bo'lgan gap shu ediki u meni oldimga keldi axir men ham ixlos kalimasini e'tiqod qilaman dedi ya'ni men ham musulmonman deganda de, u kishi xalifani oldiga borib qo'ying meni tinch qo'ying degan va qur'on maxluq deyman deb iqror bo'ldi u meni oldimda deyapti endi qo'rqoqlik qilib meni oldimda iqror bo'lib seni oldingga borib olib o'zini oppoq ko'rsatyapti ekan degan hozir ham bor ana shunaqa gaplar ha nima emish ha bular qo'lga tushsa qo'lga tushsa ishtonni naso qilib qo'yar ekan o'zi chetda turib olib katta gapirar ean sen ham bizni qo'lga tush ishtoningni nasvo qilib qo'yasan inson qo'lga tushgandan keyin u qo'l oyog'ini bog'lab olib yigirmata odam boshidan turib bilgan ishini qilgandan <imitation> keyin ha oxiri odam u qani mard bo'lsang bitta bitta kel bitta bitta kel mard bo'lsang nimaga yigirmata oli bitta odamni qo'liga tushirganda keyin mana ahvoling deysan nomardlikda bu to'g'rimi o'zing ham seni har qanaqangi o'sha kattakoning ham bitta bitta qo'lga tushishhi yigirmata odamga bitta odam emas bitta odamga bitta odam qo'lga tushsa ham mayli ahvolingni ko'ramiz shuning uchun ham bitta hech qanday qurol yaroqsiz musulmonni uyiga yigirma kishi tish tishtirnog'i bilan zirhlanib bostirib boradi kim qo'rqoq demak na uz o'z o'zidan ayon bo'ladi hozir shunday deb beshirni malomatlayapti meni oldimda yuragi yorilib maxluq dedi u deyapti endi seni oldingga borib amir mo'min menga ahd bergan deb bahona qilyapti ekan degan yana chaqiruvni deyapti beshirni yani, yana olib kelyapti yana tergov qilinadi tavba qilsa agar tavbasini hamma yoqda mashhur qil endi nima kerak uni tavbasini mashhur qilish u izza qilish uchun bo'lgan ularni ko'ryapsizmi qarang izza qilib jamiyatni ichida obro'sizlantirish ularni mana kecha unday deydi bugun bunday deydi va keyin yana odamlarni bularga ergashishligini bilganda yani, ana shunday olimlar mana qur'on deb deubordi va eski aqidasidan tavba qilibdi endi bizga yo'l bo'lsin deb keyin kichkina kichkina odamlar unga ergashsin ana yani shuning uchun hamma yoqqa uni tavbasini tarqatyapti tavbasi nima edi qur'on mahluqm emas deyishdan tavba qilish kerak ekan agar shirkida bardavom bo'lsa deyapti subhanalloh qarang shirk emish ya'ni qur'on mahluq deyishlikda shirk deyapti agar shirkida yana nimasi shirk uni ollohga o'xshatyapsan sen qur'onni degan shirk ekan bu ha ollohni kalomikun axir u ollohdan boshqa narsa bo'lsa ekan uni ollohga teng qilyapsan deylsa aytyaptiki agar shu shirkida davom etsa qur'on maxluq ekanligini inkor qilsa kufri bilan kufr deyapti qarang endi buni uni bo'ynin choq subhanalloh mana endi haqiqiy sinov va kallasini menga jo'nat dedi ana shunda endi iloji yo'q ko'p ulamolar ochig'ini aytib quron mahluq degan endi bu ikroh holati ikroh holatida inson bo'yniga qilish kelganda aytildiku allohni so'ksa u kufr emas pay'mbarni so'ksa kufr emas hattoki salallohu alayhi vasallam rasulullo sallallohu alayhi vasllam amor roziyalohu anhuga aytdilarkufavud dedilar qaytib seni yana shu kuyga tushirishsa gapiraver o'sha kufr gaplarni deganlar bu yerda siz hammaga o'lib ketishlikni buyurolmaysiz toqati yetmaydi odamni keyin tinchgina o'ldirsa ham qani odatda tinchgina o'ldirmaydi o'ldirmaydida imom ahmadni shunchaki o'ldirib qo'ys qolmagan oftobda olib of chiqib qo'yib u kishini orqasidan urib darralab ya'ni orqasini yirtilib ketguncha terilari shilinib ketguncha savalab ana shunaqangi qilib o'ldirmaydigan qilib azoblagan lekin turgan o'shanda ham oahmad boshqalar ko'pchilik turolmagan ana shunda ochig'ini aytib yuborgan ya'ni so'ngra ma'mun aytyoganki m a ibrohimni mahdiydi ikkinchisini aytyapti ya'ni ibrohim mahdikni ham imtihon qilib ko'r dedi agar javob qilsa yaxshi ya'ni qur'on mahluq desa aks holda uni ham bo'ynini chop bitta bitta o'ldirib yuborishga buyuryapti qarang ulari odam bo'lmaydi bu bular yani deganda hozirgi zamonda ham agar dunyoviy qonunlarda e'dom ya'ni odamni o'ldirish man qilinmaganda o'ldiri yuborardi shu ulamolarni yani, ular u allohdan qo'rqqandan emas shu o'zini dunyosidan qo'rqqandan baribir masalan dunyoviy qonunlarda o'lim jazosi yo'q hozir ko'p joyda uni qattiq qoralashadi <laughs> shug uchun ham o'ldirib yuborishmaydi ushlab umrbod qamaydi masalan yoki <laughs> o'ldirilgan taqdirda ham noqonuniy uslubda o'ldiriladida boshqa birovga to'nkayuboriladi keyin i falonchasi o'ldirdi deb ammo ali ibn abu muqotildi sen unga ayt sen emasmisan amir mo'mininga nimani istasangiz halollab beraman nimani istasang haromlab beraman degan qarang tilini qisyapti ulamolar bitta bitta hammasini endi ulamolar ham o'sha amirul mo'mininga itoat nima desangiz shu degan bo'lgan bo'lsa kerakda o'shani nima deyapti sen aytgandingku menga nimani istasang halollab beraman nimani istasam haromlab beraman deb deyapti nimaga endi o'zingcha ikkilanyapsan taqvodor bo'lib qolding degan ammo zayyol degani bo'lsa unga bildir u amborda o'g'irlagan o'g'irlab yegan ovqatlarida uni o'zini mashg'ul qiladigan narsalar bor deyapti subhanalloh qarang mana har qanday odamni tili qisiq joyi bo'ladi to'g'rimi odam axir u yani har qanday odamni qilgan bir gunohi bo'ladi hamma ulamolarni ana shunaqangi ishlari bilan tilini qisyapti qarang endi ana zayyol degan kishi nimadir ovqat yegan ekan baytulmoldan olib shuni aytyapti bo'yniga solib baytul molda amborda o'g'irlab yegan ovqatingni o'zing bil o'sha yetadi senga deyapti o'g'irliging yetadi o'zi senga taqvodorlik qilma deyapti ahmad ibn yazidga aytayapti abu avomga ha men qur'onda gapirishni bilmayman debsan ya'ni tushunmayman men bu narsalarni ilmim yo'q meni deganda u kishi unga bildir sen unda aqling yo'q yosh bola ekansan sen deyapti mana na aqling na bir yoshing yo'q o'zi yosh bolasan sen deyapti sen johilsan eh, javob berishni bilmaysan senga yaxshilab odob berib qo'yishadi keyin bilasan javob berishingni degan tahdid qilyapti senga javob berishni o'rgatib qo'yamiz deyapti ya'ni hozir ham xuddi shundaymi hozir ham xuddi shunday qilamiz o'rgatib qo'yamiz senga gapirishni qanaqa qilishni deydi agar shundan keyin ham sen biz aytayotgan gapni gapirmasang qilich buni ortida senga degan kallang ketadi demoqchi ammo ahmad ibn hambalga bo'lsa deyapti unga ham bildir amiril mo'minin sening gapingni ham mag'zini chaqdi ya'ni sen tinchgina bo'ysunging yo'q deganda va seni johilligingga saviyasizligingga shu gap bilan o'zi dalil qildi amiri mo'minin degan qadimdan shunday bo'lgan ekan ulamolarga qarab sen o'ta saviyasiz odamsan umuman bir johil odamsan deb shunaqangi qilib kıl, tuhmat qilish qadimdan ana shunaqangi ahli biddatlarni de odati bo'lgan ammo fazlidnin g'onimni javobi bo'lsa unga ham bildir uni gaplari ham amiri mumininga maxfiy emas misrda qilgan ishlaridan xabarimiz bor uni ham deyapti ham tilini qisyapti misrda qilgan ishlaridan xabarimiz bor uni deyapti va misrda bir yil qozi bo'lib turib topgan pullaridan xabarimiz bor uni ham deyapti bu ham tilini qisyapti qarang qozi bo'lib turib topgan bo'lsa bo'ldi haromdan topdi deganimi to'g'ri asli yaxshi emas qozi odam hadyalar olishi masalan rasululloh sallalloh alayhi vassallam hadisda aytganlar o'tgundiku onasini uyida dechi birov hadya berarmidi deganlar seni mansabing uchun hadya beryapti senga ho'p nima bo'lsa ham ulamolar endi olibdi o'sha pullarni olgan birovni pulini yemagan kimlardir bergan bir yilda boyib ketibdi masalan ya ana shuni aytyapti yuziga solyapti qara ha bilamiz seni bir yil misrga hokim bo'libni qozi bo'lib muftiy bo'lib qancha pullar topganingni deyapti ha masalaga daxli yo'q gaplar hammasi qarang ho'p uni qo'y yegandir ichgandir lekin mana yerda hozir ollohni kalomi masalasida aqida masalasida axir ollohdan qo'rqqandan shu gapni gapirmayapti boshqa masalalarni bu yerda tiqishtirishlikni nima ahamiyati bor bu hujurdan boshqa narsa emas bu ana shuni munofiqlik sifati deganlar rasululloh sllallohu alayhi vasallam birov bilan tortishayotganda bu yerda bo'layotgan gap qolib ketib kim qaydagi narsani ko'tarib o'tiradi o'zi buni falon qilgan ishidan xabarimiz bor undaydi bundaydi deb sen axir musulmonmisan boshqa masalani nimaga bu yerga tiqishtiryapsan hujur qilib mana hozir ham shunday qilyapti qarang misrda yegan pullaridan xabarimiz bor deyapti ammo ziyodiy degani bo'lsa unga ham bildir o'zi u o'zi birinchi zinodan bo'lganligida ayblangan keyin o'zini bir nasabga nisbat bergan odamni valosini o'ziga nisbat berib olgan odam u ya'ni nima demoqchi bu bilan bu ziyodiy ziyod ibn abih degan kishini naslidan bo'lgan bu kishi ziyod ziyodibn abihni biz umuviylar darslarida gapirgandik ziyod ibn abih ziyod ibn abu sufyon ham deyiladi abu sufyonni bolasi deyilgan bu kishini aslida abu sufyonni bolasiligiga dalil yo'q ya'ni morozi ukasi bo'lishi kerak aslida bu kishi lekin shunga dalil isbot yo'q faqat shu e, abu sufyon kofirligida zino qilib tug'dirgan uni bir cho'ridan degan gaplar bor otasi noma'lum kishi shuning uchun u kishini ziyod ibn abi deb nomlangan keyinchalik bo'lsa moirozianhu xalifaliklarida u kishini o'zlarini ukalari qilib olganlar ziyod ibn abu sufyon qilib o'sha gap bo'lganda endi dadalarini ukasi o'g'li ekanligi ekanligih xullas ana shuni dai deyiladi dai degani ya'ni da'vo qilingan farzand dalil yo'q aslida farzandligiga qo'pol qilib aytganda ya'ni bir valada zinodek gap faqat endi shu valada zinoni yomon gapligi uchun uni nisbat berilgan otasiga xullas hozir nima demoqchi bu qarang bu fazilni nima deyapti yuqoridagi ziyodiy ziyodiy o'zi bir valada zinoni bolasi deyapti subhanalloh fujur mana shu ham o'zing bir otangni tayni yo'q odamsan sen o'zi deyapti ha endi hozir ham eshitasizmi shu gaplarni ahli bidatlardan sen o'zi bir onang zinodan tug'dirgan bo'lsa kerak seni deb birdaniga ana shunaqa fujrga o'tadi qarang aqida buzilgandan keyin til buzilishi hech narsa emas ekan mana hozir ma'munda ham aqida buzildi ana shunaqangi mo'taziliy aqidasi shiya aqidasi kirdi unga ahli kalom aqidasi shunday til shallaqilik qilib ketyapti qarang hozir ham ko'ring ana shunaqangi aqidasi buzilgan ahli kalomga aralashganlarni ko'ring ana shu ahvol tili buzuq bo'ladi keyin shunda abu hasson inkor qilgan ekanlar lekin u kishi ziyod ibn abihni nimasidan bo'lganligini mavlosi bo'lganligini zurriyotidan bo'lmagan ekan ziyodiy deyilganligi abu hassonga u kishiga boshqa bir e'tiborlardan ziyodiy deyilgan ammo mamun aytyaptiki sen o'sha bir ziyodni bolasisan sen o'sha vaa zinodan bo'lgani bolasisan sen deb ma'lumot qilyapti bu kishi bo'lsa abu hassoni ziyodi inkor qilgan men uni zuriyoti emasman men degan lekin boshqa sabablardan meni ziyodiy deyiladi degan muhimemas xullas fujur bu xalifadan ya'ni ammo narigisi abu nasr tammor degani bo'lsa amiri mo'minin uning aqli kamligini tijoratida o'zi hech ishi yurishmayotganiga o'xshatryapti degan bu ham fujur subhanalloh ha, tijoratida ish yurishmayotganligini aqliga nima dalolati bor aksincha ulamolar siyratini o'qisangiz kitoblarini o'qisangiz imom marudiy rahmulloh adabuddin va dunyo kitobida ana shu mavzuni ko'p sharhlaganlar dars chiqsa eshitasizlar insonlar qancha aqlli bo'lsa shuncha dunyoda kun ko'rmaydi odatda odatda boylik ko'p pul topish o'qimishlik odamlarga nasib qilmaydi aksincha mana aytamizku doim maktabda ikkichi bo'lib yurganlarga qarasangiz katta biznesmen bo'lib ketgan bo'ladi ko'pi maktabda a'lochilarga qarasangiz kosasi oqarmay yurgan bo'ladi o'qituvchi bo'lib bir nima bo'lib ona tili adabiyotdan dars berib odatda aqllilarga kun yo'q dunyoda hozir nima deyapti bu seni o'zi aqling yo'qligiga tijoratingdan ham ma'lum tijorating yurishmaydi qachon bo'lsa deyapti fujurdan boshqa narsa emas bu topayotgan pulini insonni aqidasiga e'tiqodiga uni bir ilmiga nima daxli bor qilayotgan kasbini hozir ham xuddi shu ahli illatlarga qarasangiz sen borib deydi paloncha bo'lsang palonchaligingni qilib yur u bo'lsang uligingni qilib yur kasbini nima aloqasi bor bu yerda ammo ibn na bo'lsa deyapti ibn n abu mamar ham deyilnadi u kishini va ib xotin bo'lsa ularga ham sen bildirib qo'ygin ular ribo yeyish bilan o'zi tavhidda turishdan mashg'ul bo'lib qolibdi endi ular qandaydir bir raboviy masalaga aralashib qo'ygan joyi bo'lgan ekanda endi o'sha ulaolarni aytyapmiz mana qarang har qanday odamda bir narsaga aralashib qolgan joyi bo'ladi har qanday olimda bu munofiqlarni ishi xolos uni o'sha joyidan tilini qisaman deyish mana rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ham shunaqa qilmoqchi bo'lishdiku nima osha onamizni qissasidan tillarini qismoqchi bo'lishdi rasulullohni munofiqlar e xotini begona erkak bilan kirib kelyapti cho'lni o'rtasidan deb hozir mana o'sha raboviy masalaga aralashib ribo yeb yurgani o'zi ularni tavhiddan chiqarib qo'yibdi de, deyapti va amiril mo'minin agar Alloh yo'lida ularga urushishni halol demagan taqdirda ham ribosi uchun urushganda ham va alloh kitobida ribo qilganlarga tushgan dalillar uchun urushganda ham shuni halol qilsa bo'lardi deyapti ya'ni seni o'zi aqidang uchun ollohni dushmani bo'lganing uchun urushishdan avval riboying uchun urushsam ham seni o'ldirsam ham halol menga demoqchi bo'lyapti chunki ribo qilgan odamlarni qur'onda alloh rasuliga urush ochibdi degan-ku. shuni hozir hujjat qilyapti-da, riboying uchun senga urush ochsam ham menga halol deyapti endi aqidang uchun urush ochaman senga batariqa halol bo'ladi demoqchi endi qanday qilib ularga men mana urush ochmay ular <laughs> ribo bilan shirkni jamladi ribodan shirkni yani yuqoridagi qur'on mahluq deyishi shirk deyapti ribo bilan shirkni jamladi nasorolarga o'xshadi ular <laughs> ya'ni qur'on ollohni kalomi emas deganda nasorolarga <laughs> o'xshabdi hozir ham shunday deyishyapti siz ollohni quli desangiz buddistlarga o'xshayapsiz ekan buddistlar mana ollohni quli deb haligi haykallarga hindistonda qarasangiz shunaqaku rostdan ham bir ellikta qo'l yasab qo'yadi haykalga butga o'ng tomonida bir elliktadek qo'l chap tomonida bir elliktadek qo'l ko'p qo'llari bor uni deydi siz ollohni qo'li desangiz qur'on sunnatda kelgandek buddistga o'xshayapsiz ekan xuddi shu gapni aytyapti mamnun ollohni kalomi u maxluqemas desangiz nasoratlarga o'xsharekansiz ammo ibn shuja bo'lsa unga bildirki sen o'zi xalifani sohibi edingku kecha bu yerda yana qanaqangidir narsaga shama qilibdi men shuni tushunmadim ali ibn hishomni molidan halol sanagan mollarni chiqarib olgan odamkusan deyapti bu ham shu ya'ni kimdir pulini olganligini yuzga solyapti ya'ni ammo sadava vosita bo'lsa unga aytsin sen olloh sendaki odamni yuzini qabih qilsin sen hadisga o'zingni nisbat berasan va holbuki riyosatga harissan sen ya'ni sen o'zi niyating o'zi boshliq bo'lish seni deyapti va shu sinov paytida o'zingcha orzu qilib qolding riyosatni ya'ni haligi haqda turib berdi degan gapni istayapsan sen demoqchi ammo sajjoda degan odam bo'lsa u ulamolardan hech bir majlisda bunaqa gapni eshitmaganligini hujjat qilyapti ekan ya'ni hech qaysi olim tarixda gapirmaganda qur'on mahluq deb unga sen aytgin sen xurmani danagini terib yurib ulamolar majlisida o'tirishdan mashg'ul bo'lib qolibsan sen va o'sha joy namozingni to'g'irlayman deb sen mashg'ul bo'lib qolibsan sen ulamolar majlisida o'tirishdan sajjada degani sijjada asli namoz deganida u kishi shu joynamoz sotgan kiyim to'qib sotgan bo'lsa kerakda endi shuning uchun shu laqab berilgan u kishiga kiyim to'quvchi deb ya'ni gilam to'quvchi deb aytyaptiki sen gilam to'qiyman deb o'zi shu ulamolar majlisida o'tirishda mashg'ul bo'lib qolibsan sen eshitmagan bo'lsang deyapti va ali ibn yahyo senga bergan omonatlar bilan ovora bo'lib tavhiddan chalg'ib qolibsan sen hamma narsaga piching sassiq gaplar qarang mana ma'mun bunaqa odam bo'lmagan aslida biz uni avvalida tarixda o'tgan darslarda gapirdik otasini zamonida yaxshi odam edi ma'mun u keyin mana shu beshil marisiylar boshqa uni yonidagi vazirlari tomonidan mana shu sarqit aqida mo'taziliylik unga kirgizildi ana shundan keyin mana shunaqa gaplarni gapiradigan odam bo'lib qolgan <mumun>, u ammal qvariiy bo'lsa uning holatidan ham o'zi bilinib turibdi bizni xabarimiz bor deyapti u poralar olib yurganidan kimlardir rioyasini qilib yurganidan uning mazhabi yo'li yomonligi aqli dini pastligi o'zi ma'lum uni kimligi deyapti pora olganlikda de ayblayapti ham ulamolar aslida bular pora olmagan endi ana shunga o'xshagan to'g'rimi daraxt shamol bo'lmasa daraxt uchi qimirlamaydi deydiyu shu qanaqangidir gap bo'lgan bo'ladi shuni ko'pirtirib yuborgan bo'ladi buni hozir siz hayotda yashab voqelikda ko'ryapsiz qanaqa bo'lishligini masalan aytyapmizu svetoforda to'xta to'xta to'xtamay o'tib ketgan deb patvo beryapti de. deb ayblaydi mana svetoforda birovni bosib o'tib ketsang pora bersang bo'ladi deb de patvo beryapti deydi shunaqa deyilganmi asli pora berib bir, birovni bosib o'tib ketdi pora berib ketdi deyilganmi yo'q unaqa deyilmagan ana shu nimadir bo'ladi gap shunaqangi ikki uch xil ma'noga tushunsa bo'ladigan gaplarn gapirilgan bo'ladi gap gap ana shundan keyin shunaqa gapni chiqarib oladi ular ahli bidatlar hozir bu kishini ham nimalardir qilgan bo'lsa kerak endi o'zi pora olib yurganlaring bizga ma'lum deyapti seni ammo yahyal umari bo'lsa u umar ibn bolasidan bo'lsa javobi ma'lum foydasi yo'q unga umarni bittasi bo'ladi degan umarni bolasida endi umar zurriyotdan roziyallohu anhu ammo muhammad ibn hasan ibn ali ibn osin bo'lsa agar u o'tmishdagi salaflariga ergashganda undan hikoya qilingan ishlarni halollamagan bo'lardi va u hali uni ustiga yosh bola u bu ilm olish yani. kerak u degan holbuki o'sha zamonda endi ulamolardan bo'lgan o'sha kishi ham yani? yani, bu ham hujur odamni yoshidan birdaniga o'tib ketishlik yani, dalil olib kel katta odam bo'ladimi yosh bola bo'ladimi bir gapi xato deyayotgan bo'lsang dalil olib kel dalil olib kelolmaysanmi yosh u unday bunday degan gaplar u vujuddan boshqa narsa emas bu senga amir mu'min endi bog'dod hokimi aytyapti buni halifa amir mo'mnin maktub yozdi va senga abu musir bilan mana shu maktubni jo'natdi va amiru mu'minin uni sinab ko'rdi abu mushirni ya'ni qur'on haqida u unda ikkilandi hatto amir mo'min qilishni chaqirdi abu musihni boshini olish uchun keyin xor bo'lib iqror bo'ldi mana sen uning iqroriga hammani guvoh qil iqror bo'lganini ham ayblayapti endi xor bo'lib iqror bo'ldi deyapti shunaqa qilib iqrol qilinadimi urib tepib odamni iqror bo'lish odam ixtiyor bilan bo'ladida endi aytyapti iqroriga shuni hammani guvoh qil ya'ni yozib qo'y hamma guvoh bo'lsin ertaga iqroridan qaytib yurmasin deyaptida agarda yana ana shunda tursa iqrorida hammaga zohir qil iqrorini oshkor qil tarqat va kim agar shu shirkidan qaytarmasa men senga yuqorida nomlagan kishilardan peshir bilan ibn mahdiydan boshqalari bularni endi ular ibn mahdiy bilan beshirni qandaydir ma'munga bir qarindoshlik e, shunaqa joyi bo'lgan deyiladi shuning uchun bularni endi qo'ygan shularga teginma ikkitasiga deyapti de. lekin qolganlarini agar shu gapga iqror bo'lmasa qur'on mahluq deyishga hammasini qo'l oyog'iga kishan solib amiril mo'minini askariga jo'nat o'zi amir mo'min ularni tergov qiladi degan erinmagan odam qarang bitta bitta maydalashib ulamolar bilan o'tirib o'zi tergov qilar ekan agar ular bu gaplardan qaytishmasalar ularga qilich degan ya'ni bo'ynini chop ularni oxiri jiddiy mana shunaqangi quloqqa kishan solina boshlangandan keyin endi olib ketilyapti xalifani oldiga ularn bitta bitta qilichdan o'tkazilinadi agar aytmasa hammalari qaytib ketdi ulamolar qarang subhanalloh qur'on mahluq deb yuoborishdi aqidalaridan qaytib ketdi hamma ulamolar u tajovuzdan faqatgina imom ahmad ibn hambal qoldi va sajjoda qoldi muhammad ibn nuh va qvariiy qoldi to'rt kishi qarang elakdan o'tyaptida ollohni sinovi bu mana shunaqa tarixda qoladigan odam bo'lish uchun ana shunaqangi sinovlardan o'tmay bo'lmaydi imom shofiyni gaplari borku yubtala inson imtihon qilinmaguncha hech qachon tamkin berilmaydi odamga hech ish qilmasangiz ham baribir hamma ana shunaqa dushmanlik qilaveradi nima qilyapti imom ahmad qarang aslida i nima qildi birovga nima odam o'ldirdimi nima qildi u kishi bitta bitta ana shunday hammani tergovdan o'tkazib aqidasidan qaytarib oxiri imom ahmad mana to'rt kishi qoldi kishi bilan uch kishi ishoq ularni buyurdi qo'l oyoqlari bog'lana boshlandi endi bir kun kishanga solib qo'yilgandan keyin uncha muncha odamn do'xi sinib ketadi gapiraveradi hamma har narsani lekin kishan kishan yomon odam qo'l oyog'iga kishan solingandan keyin odam o'zini avvalgi odamligini topolmay qoladi olloh asrasin shuning uchun o'sha holatga tushishni orzu qilinmaydi o'lib ketgan yaxshi undan ko'ra imon ahmad shuning uchun aytganlarda inson agar asli tushish imkoni bo'lsa o'lib qolish imkoni bo'lsa o'lishni afzal ko'rsin deganlar asliz tushmasin bunda ham qachon agarda o'sha asllikdan chiqib ketishingizga umid yo'q deb o'ylasangiz keyin qiziq ekanda bu odamlar shu darajada endi fujurga o'tar ekan biz avvaldan shu gapni gapirganmiz imon ahmai gapida endi o'zimiz bir ikki marta mana shu qamalsak bir odamlar shunaqa gap gapirib yuribdi ekan nimaga o'zing deydi o'lib ketmading deydi nima qilaylik en o'zimiz o'ldiraylikmi o'ldirmasa ha keyin o'ldirishga hojat ham yo'q chiqib ketishga umid bor qachon aytilinadi bu gapni deyapmiz asir bo'lib aqidangizdan qaytib xoruzor bo'lib ketishdan ko'ra o'lib keting deyilnyapti o'ldirib yuborishgacha olib boring ya'ni lekin o'shanda ham o'ldirmasa siz nima qilasiz o'zingizni o'ziz o'ldir olmaysiz xullas bir kun ikki kun mana qo'l oyog'iga kishan solib qo'ydi o'ziga keladi deganda qulogini cho'zib qo'ydik deydiku hozirgi zamonda ana shunaqa qilyapti so'ngra kishanda turgan holida bitta bitta ulardan yana so'rab boshladi ha qanday bo'ldi deganda bir kecha kishanda yotdinglar mana sadjoda javob qilibo qaang bir kun kishandan keyin ya'ni qur'on mahluq degan keyin uchinchi kun yana ulardan qaytib so'radi qolganlardan yana ikkinchisi ham javob qovoriri ham elakni ko'zi borgan sari kichkinarib boryaptida qarang torayib oxiri shu qoladigan odam qolishi kerak ekanda bo'laydigan odam oxiri qolguncha ana shunaqa sinov davom etaverar ekan ikkinchisi ham javob ham o'sha qur'on mahluq ya'ni ikkita qoldi oxiri ahmad ibn hambal bilan muhammad ibn nuh javob qilmadi ular ikkalalari ular rumga jo'natilindi rumga ya'ni o'sha xalifani no oldiga xalifa o'sha yerda bo'lgan alifani oldiga jo'natilindi shunda ma'mmunga e, ular ketayotgan paytida halifani oldiga ya'ni va ma'munga xabar eytdiki haligi javob qilganlar ham majburdan javob qilibdikan ya'ni kaltakni zo'ridan javob qilibdi unga ham rozi emas endi qarang ma'munni g'azabi keldi ularni baribir meni oldimga olib keldi subhanalloh qarang endi haligi fazilat ketgani qoldida yuqoridagi ulamolardan baribir ketar ekan halifani oldiga qarang javob qilgan ham ketar ekan javob qilmagan ham ketar ekan baribir ana shuning uchun hozirgi kunda ham aytyapmizku bir odamlarga tushunmaysiz ey inson sen musulmon ekansan jannatga kirishni istar ekansan hech qachon kofirni ozoridan xoli bo'lmaysan aytdi sen o'sha paytda bir musulmonlarga to'nkama o'zidan bo'ldi undan bo'ldi manadan bo'ldi jim o'tirsa indamasdi o'zing qilding axir sen aytilyapti musulmonmisan ish qilgin ish qilmagin ozor chekasan olloh oyatda nima dedi am hasibtum shundaygina jannatga kirib ketaman deb o'ylaysanmi degan ha sizlarga hali o'tmishdagilarni ozorlari o'tmishda o'tgan musulmonlarni kunlari boshinglarga kelmasdan ish qilgan ham qiynaladi ish qilmagan ham qiynaladi dalil hayotga qarang hozir maza qilib ish qilib oxiratiga ajrni bosib yotgan ham qiynalyapti to'g'rimi hech ish qilmagan odam ham qiynalyapti hali sarsongarchilik u yoqqa bu yoqqa qoch unday bo'l bunday bo'l hamma qiynalyapti ha gap demak bu yerda bunaqangi aqidada yoki bir nimadir kofirlarga qarshi bir ish qilayotganlikda emas siz musulmonligingizda musulmonmisiz qiynalasiz mana javob qilganlar ham ketyapti endi javob qilmaganlar ham ketyapti sinov bu keyin olloh yengillik ham beradi baribir o' sha şey, o'zini yo'lida turgan odamga olloh endi qiyinchilik shunday ekanki uni boshdan o'tkazib ko'rib aytyapmiz m o'tib ketgandan keyin bo'lmagandek tuyular ekan haligi narsani o'sha jannatga bormay turib dunyoda his qilasiz aytilinganku dunyoda eng badbaxt bo'lib o'tgan odamni shunday olib kelib jannatga bir botirib olinadi musulmonda u musulmonligi uchun baxti qaro bo'lib o'tgan dunyoda hech qorong'i qorong'u kun ko'rdingmi dunyoda bu deyiladi biror yomon kun ko'rganmisan deganda umrimda yomon kun ko'rmaganman shuni aytyapman iymon yo'lida yashang ko'rasiz qanaqangi qiyinchilik kunlar o'tadi keyin yaxshi kun kelgandan keyin shunga shunchami deysiz yo'q narsa ekanku hech narsa emas ekanku deysiz ya'ni umuman ko'rmaganday bo'lib ketasiz ya'ni olloh yordam beradi insonga faqat vaqtincha bir qiyinchilik hammasini oldimga olib kel dedi xullas ma'mun javob qilganini ham javob qilmaganini ham ha desa ko'nglidan javob qilmabdi ko'ngildan qanday javob qilish kerak insonni aqidasiga ham xo'jaynli qilib bo'ladimi endi shunga o'xshash narsa qiziqda qarang a ko'nglidan javob bermayotganini bilar ekansan nima qilasan majburlab unda ichida qarg'ab o'tiribdi kan bilyapsan odam nohaq bo'lsa ana shunday bo'ladi u oldidagi odamni ichida qarg'ab o'tirganiga ham alamim kelib ketaveradi nimaga meni qarg'ab o'tiribsan deydi nima qilish kerak a sen zolim bo'ldi seni haqqingna duo qilib o'tirish kerak mana u ho'p keyin sen haq bo'lsang nimaga qo'rqasan qarg'ashidan ichida seni yomon ko'rib o'tirishidan nimaga qo'rqasan masalan biz o'zimizni haq deb bilamiz xohlagan odam bir kunda besh mahal namozda qarg'asin agar haqiqatdan unga qilgan nohaqligimiz bo'lsa olloh haqiqatdan jazo beradi bizga lekin biz nohaq bo'lmasak u o'zi nohaq bo'lsa bir kunda ellik mahal qarg'amaydimi hech qachon qarg'sermaydi odam o'zini yo'liga ishonchi shunaqa bo'lishi kerak yo'q sen ko'nglingdan chiqarganing yo'q bir marta misrda ana ko'zimizni boylab moshinaga solib olib ketishyapti bir joyga zikr qilib pichir pichir qilib ketayotsak bir turtib nima deyapsan deydi zikr qilyapman desam zikr qilma deydi nimaga qarg'ayapsanb sen kim qarg'ayapti seni en zikr qilyapman desam yo bizni qarg'ayapsan ichingda deydi ana shu unga o'xshaydida mana qarang ha qarg'ayapman bilyapti san ekan qarg'ayapman ya'ni haq bo'lsang nimaga qo'rqasan qarg'ishdan odam hech qachon qarg'ishdan qo'rqmaydi agar haq bo'lsa shunday qilib hammalarini qo'l oyog'iga kishan solib ulamolarni xarifani oldiga olib ketlyotganda ulamolar o'zi xalifaga yetishdan avval ma'mun vafot etgani xabari keldi mana qarang ollohni yengilligi bo'larkanmi alloh lutfi marhamati bilan ulamolarga mana yengillik berdi qo'yib yubordi hammasini keyin lekin hamma o'tib ketdi endi qarang mana qolgan qoldi maxluq degan ham o'tdi maxluq demagan ham o'tdi biz uzr beramiz maxluq degan ulamolarni ham koymaymiz ayblamaymiz lekin mana haqda turishlikni foydasini qarang mana o'tib ketadi hammasi lekin ma'mun o'lgani bilan tugamagan bu baribir undan keyingisida ham baribir fitna davom etgan imom ahmad keyingi xalifalarda ham o'tamiz hali uni yana oliborilgan yana o'sha siquvga olingan shu gaplarni keyin shuning uchun ham imom ahmad haligi gaplar borku u kitobdan o'qib yozilingan gap emas u hayot hayot xulosasi imom ahmadni gapi qachon musulmon odamni ko'ksiga shabada tegadi desa jannatga birinchi qadamni qo'yganda deganlar xalifa o'ladi yangisi keladi hech yaxshi bo'lib ketmaydi musulmon ekansiz bir nimalar bo'lib ketishidan umid qilmang umid qiling to'g'ri baribir umid qilmang deyish ham noumidlika chaqirmayapmiz lekin hech bir ozorsiz yashayman deb o'ylamang demoqchiman do'ppuzda osmonga otib xursand bo'lib ketmang unaqangi xalifa o'ldi xalifa keldi yana o'sha eski hammom eski toz bo'lgan yana o'sha gaplar boshlangan o'tamiz yana shunday qilib ma'mun rumda kasal bo'lib qolgan u kasali qattiqlashgandan keyin o'sha yerda vafot etgan yani. u o'g'li abbosdan talab qilgan meni oldimga kel degan yetolmay qoladi deb o'ylagan va butun maktublarga shaharlarga maktub jo'natilindi abdulloh ma'mun va ukasi abu ishoq al xolifa o'zidan keyingi o'sha nomidan deb o'sha ma'munni vafot etgan xabari vafot etish xabari jo'natilindi ya'ni shunday qilib ma'mun mana hijriy ikki yuz o'n ikkinchi yil payshanba kuni rajab oyining yo'q tarixda Sen, va aytdi o'n uh, sakkizinchi yil deyapti deyaptini o'n sakkizinchi yil rajab oyining o'n ikkinchisida payshanba kuni vafot etdi uh, rumni bir shaharlaridan bir shaharda uh, tursusga olib kelib keyin o'sha dafn qilingan inshaalloh hali yana mamun tarixda o'tamiz vafot etish tarixida o maqsad hozir bizni bugungi darsimizda shu asosan reja qilgan narsamizdi ya'ni ma'mun ulamolarni na shu qur'on mahluq deyish fitnasiga majburlaganligi haqida Yani bizda bu o'qiyotgan mahmud shokirdi tarix islom kitobida bular keltirilmagan ekan shuning uchun imom sui kitoblaridan oldik bu gaplarni mana ho'p shu yerda şey bugun to'xtaymiz keyingi darsda inshaalloh yana o'zimizni kitobimizdan mamnuna tarjima holini davom ettiramiz allohu alam